Hop, eng yomon ko'rgan odamingiz bormi? Aytmayman baribir. Sabab? Sabab o'zim muammolarim. Qanaqa muammolaringiz bor? Qizlardan-da. Mayli. O'qishimda bittasini yaxshi ko'rib qoldim. Tashlab ketdi. Siz tashlab ketdingizmi yo u tashlab ketdimi? U tashlab ketdi. Xo'p, keyin Qachon qanaqa chiqadi? bo'ldi? Keyin siz qanaqa yashadingiz? Qanaqa qilib? Актёрский o'qishimdan boshqasini topdim. Buncha tez, ozgina siqilishga ham ulgurmadingizmi? Yo, siqildim ozgincha. Xo'p, Keyin shu bilan juda kattalardek gapiryapsiz hozir. Hali yoshlik qilmaysizmi bunaqa gaplarga? Hayotga tayyor bo'lganman. So'nggi borsam 300 ming yo 200 ming olib kelaman. Hozir uylansangiz, bemalol xotiningizni, farzandlaringizni boqa olasiz, to'g'rimi? Yo, farzandga hali bor. Xotinim yo'lda qo'g'irchoq berib, bola boqishni o'rgatishim kerak. Nimaga bilmaydimi bola boqishni? Endi yosh qizlar nimani ham biladi?